bugün kana kadar yengeligim var şu için geldim. Hayatım bu narsani hiç kimga aytmagan mı? Adam ligim yok muydu de bu narsa. Lekin o'shanda shu ishga borgandim, joy bo'lmagan. Buzib qo'yasan, pazor bo'lasan. 400 dollar qarzga olganman. Dollar haqida yozish umuman mumkin emasdi. Menda uju problema boshlandi. O'zimni hech qachon kechirmayman bu narsalar uchun. Ularni olib kelib qamab qo'yishgan. Shuncha ahmoqlik qilib qo'ydim men. Men militsiyaga olib ketib qoldim. Pora bergandan ko'ra ko'plari eshitmaydi Sherali Jo'ray. Majburlab ham eshitolmaysiz ularni. Shuncha odam har xil odamni qo'shiqlarini aytib yuribdi, lekin menga kelganda bu narsa kelib taqaldi. Keringlar meni oldimga, hammalaringga bittadan oltin medal beraman. Men buzdim, rasvo qildim qizlarning gapiga. Ilinib, sen jindimisan, prezident oldiga qanday kirib bo'ladi? Men sahnaga chiqdim, Ramzan yo'q edi. Xizmat ko'rsatgan artist qaytib kelaman degan menda. Bu yerda portlash, bu yerda portlash, bu yerda portlash. Shu bir yarim yil ichida 2-3 marta ko'rishdim Ramzan bilan. Ko'plar qo'rqishadi Ramzan Kadirovdan. Ko'chada uxlagan paytlarim ham bo'ldi dedim. Jahongir Otajonov bilan men bu sirligicha qolsin. Karbon ko'rdim to'yalari bozlab kelar, non tuyada meni yorim rosa yig'lab kelar. Assalomu alaykum Sanjar aka. Va alaykum assalom. Muvat video studiyasiga xush kelibsiz. Rahmat, chaqirganlaringiz uchun birinchidan sizlarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Muvat videosi to'g'risida men 20 yil bo'lsa kerak, agar adashmasam, eshitganim uchun balkim kamroqdir, no juda ko'p yillar arafasida Muvat video degan mana shu yozuvlarni ko'p joylarda uchratganman. Shuning uchun jon dilim bilan keldim chaqirganlaringiz. Jon dilingiz bilan keldingiz, lekin men o'tgan hafta sizga suhbatga taklif qilib chaqirganimda, "Ey sinim, nima haqida gapiraman? Yana o'sha eski savol, eski javoblar bo'ladi. Qo'ying, hozir suhbat kerak emas" dedi. Shunchalik bezor bo'ldingizmi suhbatlardan? Har doim bir narsa aylanavergandan men charchadim. Chunki har odamlar ham chunki raz ko'radi, yana men chiqdim. İyi videonu ko'rmoqchi bo'ladi, yana o'sha gap. Men xohlaymanki, muxlislarga har doim qanaqadir yangilik berishdi. O'sha bitta plastinka aynalvorsa, aynalvorsa odamlarni ham nima deydi, odamlarga ham yoqmaydi-da bu narsa. Shuning uchun harakat qilaman. Endi masalan intervyuga keldingmi, qanaqadir yengillik berish kerak. Bugun qanaqadir yengilligim bor, shu uchun keldim. Juda ham xursandman. Endi oldindan o'zimga katta baho bermayman. Siz bilan ko'p jurnalistlar juda yaxshi suhbatlar qilishgan. Endi ulardan bir farqli suhbat qilaman demayman-u, har holda men bugun qo'limdagi mana shu to'plangan ma'lumotlar asosida sizni nafaqat ijodkor, balki oddiy inson shaxs sifatida ochib berishga harakat qilaman. Albatta, bunga siz qarshi bo'lmasangiz. Yo, men doim ochiqman. Meni hech qanaqa sekretim yo'q bu hayotda, hech kimdan yashiradigan joyim yo'q. Qanaqa savol bo'lsa, men doim ochiqman, tayyorman. Hech narsani yashirmasdan aytib beraman. Sanjar aka, men odatda mana shu kursiga kelib o'tirgan mehmonlarimizga ilk beradigan savolim bolalik chog'lari bilan ko'p qiziqaman. Bu endi kimgadir yoqar, kimgadir yoqmas. Har holda har bitta jurnalistni o'z uslubi bo'lgandek, mening uslubim mana shunday. Masalan, sizni ham mana bolalik chog'laringizga, bolaligingiz mana Navoiy shahrida o'tgan ekan. Mana shu bolalik chog'laringizga juda ham qiziqyapman, ochig'i. Yoshligimda men eng birinchi marta musiqaga qiziqishimni o'zim bilmayman, lekin menga aytib berishadi. Bizda Navoiy shahrida, men Navoiy shahrida tug'ilganman, Navoiy shahrida Guliston mahallasi bor. Mana shu mahallada domda emas, hovlida yashaganmiz. Bizning hovlida rahmatli buvim, bobomlar, bo'lardi. Amakilarim hammasi, shu to'rtta amakim bo'lsa, hammasi bitta katta uchastka edi. Menimcha, agar hamma uchastkalarni hisoblab chiqsa, bir 25-30 sotik yerda to'rtta aka-uka yashadi. Katta oila. Да, choy hammasi uylangan. Hamma o'shanda rahmatli buvim bo'lardi. Menda bir kun alyuminiyviy tarelka bo'lardi, katta. O'shani teshibman deb qo'yib, doiraga o'xshab chalib yurgan ekanman. Men bu narsani o'zim
Tochni esda bilmayman, lekin qanaqadir momentlar bor. Lekin o'shani rahmatli buvim aytardi-da menga keyin. Oyim ham aytib berganlar shu narsani. Men keyin o'sha bizning ko'chamizda o'sha ko'chada Ashraka degan bir inson bor edi. U odam ashulachi edi, muzikant edi, ashula aytardi. Men bor oldilarga borib yurardim-da, qani ashula eshitay deb. Keyin o'sha maktab boshlandi, maktab davri, maktabga bordik, maktabda muzikaga qiziqishim bo'lmagan, boshlanishida qanaqadir deyarli darajada, lekin har doim muzikaga bog'langan narsa bilan doim men uvlikatsiya qilganman, har doimda. Keyin keyinchalik maktabda biz o'sha bilmayman 6-mi, 7-chi sinf bo'lganmanmi, tong yulduzi degan konkurs bo'lardi. Bizani maktabdan majburiy biletlar oldirib etishgan o'sha konkursga. Men shu konkursga bordim-da, biz endi как зритель tomoshabin borganmiz. Men sahnada bo'layotgan narsalarni ko'rdim-da, tushundim. Men bu bolalardan yaxshiroq qilib bilaman shu ishni deb. Qacha hayotda konkursga qatnashmaganman. Ko'yingiz to'lmagan u yerdagi ish. Da. Yaxshi bolalar ham bo'lgan, lekin men aytganman o'zimga, o'shanda aytganman, shu men ya magu lutshe deb. Yaxshiroq bulardan ham yaxshiroq qilib bilaman deb aytganman-da o'sha yoshligimda. I maktabda qanaqadir maktab tadbirlari bo'lardi, tam o'sha maktab tadbirlarida ham qatnashganman har xil anaqadagi. Lekin o'shanda birinchi marta shu konkursga borib haqiqatdan muzikaga qiziqishim o'shanda boshlangan. O'sha Farhod madaniyat saroyi bo'lardi bizda, o'sha Farhod madaniyat saroyida o'sha tong yulduz degan konkurs bo'lardi. O'sha konkursga birinchi marta kirganimda endi muzikant bo'laman deganman. Bu demak, g'ita 14-15 yoshlar. Vot, i zayavka berdim. Kingsiga zayavka berdim qatnashishga. Lekin birinchisiga men qo'shiqchilar уже to'lgan ekanda, na bor. Faqat tansorlar bor, sansorlarga, o'yinchilik, raqs tushishga. Tam o'sha paytda endi rep yo'nalishi, hip-hop yo'nalishi endi chiqayotgandi. Men shu narsaga qiziqib o'sha 3ta bola bilan birga chiqib, biz hip-hop o'ynaganmiz. Lekin o'shanda ashulashga borgandim, joy bo'lmagan uchun shu men shu hip-hopga bolalardan 2ta 3ta divizion o'rganib chiqib, o'shanda biz yuzib chiqqanmiz. Keyingisiga o'sha men o'sha konkursga qatnashdim. Tong yulduz degan konkursga. I bilasizmi, qaysi qo'shiq aytganman? Sevib qoldim men namoyon bir go'zal qizni. Uning husni misli quyosh yondirar dilni. Mana shu qo'shiqni aytganman. Men hozirda eslamayman kim aytgan bu qo'shiqni, lekin mana shu qo'shiqni aytganman. Birinchi bo'ldi. Qolib ketgan ilk yulduz bo'lgan shu. Da, da. I jonli aytganman. Jonli aytganimda ham sababi hamma fonogramma edi, menga fonogrammani zapis qilishga vaqt bo'lmadi. Chunki men spiskda oxirgi edim. Ertaga уже konkurs, уже короче, hamma zapis bo'lgan, menda bo'lmagan deb. I men aytdim, men jonli aytaman dedim. Yo'q, chiqib rasoq qo'yasan, buzib qo'yasan, pazor bo'lasan dedim. Yo'q, aytaman, chiqib shu qo'shiq aytdim. Aytdim i o'shanda men birinchi marta xalq mehrini sevdim. O'sha zalda o'tirgan ну maktab bolalarida aslida o'sha men o'sha bolalarga, qizlarga shu aytayotgan qo'shig'im yoqqanini, o'zim o'sha bergan sahnada o'zimni qanday tutishib yoqqanini sezib, juda ham shu narsaga mehr berib ketdim. I shu bilan yana bir marta konkurs, keyingi konkurs bu tur o'tib. Keyingisiga men уже авторский qo'shiq qildim. То есть o'zim qo'shiq. Endi o'zim qo'shig'im ham qanday? Men o'shanda Laskovi May degan gruppalar bo'lardi. Tohir Sodiyev bolalar. Hop, juda popularni pik paytlarida. Men Laskovi May deb bitta qo'shig'ini so'zlarini o'zbekchaga perevod qildim-da, boshqa melodiya qilib, o'sha so'zlarga boshqa melodiya qilib aytdim. Keyinchalik men o'sha konkurslarda qatnashib guruh yig'dim o'zimga. Turon degan gruppamiz bor edi. Men o'zim rahbar edim,
o'zim yozardim hamma narsani bolalar bilan. 3ta solistimiz bor. Necha yoshda edingiz o'shanda? Men 16 yoshimda Farhod madaniyat saroyida konsert qilganman. O'zimni solni konsertim guruhimiz. 16 yoshimda i Dvorets kulturi, to есть Farhod madaniyat saroyi polni bo'lgan. Menda o'shanda Farhod madaniyat saroyida Gelyusev degan direktor bo'lardi. Menga o'sha odam aytdi: "Я не ожидал, как вы могли такое сделать? Вы же ещё дети". И бізде мана шу концерт қылып, Фархотты полный зал болған. Толдырғанбыз, енді залда енді мен айтпаймын, дружба дей қатты зал емес. Хар халда, лекин. Да, хар халда. Да, өз мысалы Навой шаһрыға яраша зал. Біз оша залды аншлаг қылып толдырдық. Аншлаг. Хақиқи аншлаг болған. И ошендан кейін мен уже түсіндім, что мен шу жылдан кетішім керек. Кейін қошқылар жазып бастадық. Вот. И уже бәділе Руслан Шарипов жүдеем машхур адамы. Хазыра машхурлы. Лекен уши бәділе хамма хохлаген Руслан Шарипов білен ішләшті. То есть музыкеде мэй харфаге түшінген адам уши Руслан Шарипов кемлігіні, Узбекистанды кемлігіні ва нымаге қадырлігіні білген. И мен ошенде айотым, бұнар сан еш кемге айтмаген ма? Çünkü ben şu nesilden uylayıp geldiğimde kanında ben de içim. Yaşlı gizlilik, doğrusu da yaparız dediğinde çünkü ben birlikte informasyonla bak. O yüzden de ben karız gibi pul aldım. Yani o şey böyle procent gibi pul verdiler. İyi dedi 15 faiz procent ki ben 4'te koşukta pul aldım. Bu 100 dolardan yazardılar o şebeydiler. Ruslan Çayıp. 400 dolar karız gelgen ben. Mektepte okuyucusu ben. Uşu menge bergen adamla gelin ben hayran ben. Kandaya kılıp menge bu pulu berişken. Ne mi uçun? Kandaya menge işanı bu şey pulu berişken. Yaş balayı. Ben yani raspiski yaz bergen ben. Hakikaten hemen 400 dolar hakkında yazmış umma mümkün mastı. Мен шунча пул сомда алдым, менимче кылып кайтарып беремен деп процентлар менен жазып берген. Ошо пулду алдык. Ташкентке келдик. Руслан Шарипевде 4та кошук жазды. Факат аранжировкасын. Карвон деген кошук бар эди. Бу бизди карвон, азыркы карвонго умуман алакасы жок, башка мен өзүмдүн авторский карвоным эди. Кара мүшүк деген кошук бар эди. Ketmagin sen degan qo'shiq bor edi va agar meni sog'insang degan. Mana shu 4 ta qo'shiqni men Ruslan Sharipovga aranjirovka qildirganman. Faqat pulimiz aranjirovkaga yetdi. Studiyada ovoz yozishga imkoniyat uji yo'q, pul yo'q. Bir oy o'tdi, uji protsentlarini berish kerak. Bizda o'tda, butta har xil kolxoz, qishloq farqi yo'q. Qatti bo'lsa ham konsertga borib o'sha pulni faqat protsentiga yetyaptida. Chunki apparaturaga pul berish kerak. To'g'rimi? Zalni arendasiga pul berish kerak. Mashinaga bizam oborib olib kelgan pul berish kerak. Pullar ketib qolyaptida, mayda shuda pul qolyapti, u faqat o'sha 400 dollarda protsentiga. U paytlar dollar 9 so'mmi, 10 so'mmi. Endi tasavvur qiling-da. Вот. А концертлар бўлса 50 тиммин шунақа нақда эди-да, 1 сум, 1 сум ўзбек сомлари. Вот. И мен шу менда шу эслаб биламан, ўша пайтлар пул энди чиққан пайт эди. Енги пул мен ҳозир эшлаб турган пул энди чиққан пайтлар эди. Мустақилликдан кейин. Мустақилликдан кейин, ҳа-да. Купонда ҳам концерт берганмиз. Да. Купонда ҳам концерт берганмиз. Вот. Кейин уже vaqt o'tyapti, har kun konsert qo'yolmaysiz. Endi borgan joyingizga yana kelavermaysiz-ku, to'g'rimi? Har kun ham odamlar bormaydi. Qishloqlarda katta pul ololmaysiz. Вот. И уже кейінгі yana pul berish kerak. Pul yo'q. Menda уже problema boshlanadi. Lekin pulni olgan paytda biz hammamiz guruh bilan olganmiz. Endi birga bo'lib beramiz deb shunaqa deyapti. Lekin pulni olgan odam men.
Bağırım hamma atıversiniz, mandı. Davayçı taşaşı bireylik, taşaşı bireylik. Yok pul manı, bugün de kop gitti. Ben bu pulu bir olmadım. Kiyin, ben vinujdinli. Novoy'dan kaçıp gittim. Toshkentga. Toshkentga. Şimdi ben ota-onamga aytolmadım bu narsani. Çünkü bu kota puldi. Hammasini bize birge bo'lishib berishimiz kerak edi. O'sha guruhimizda 6 kişi idi. 6 kişi bo'lib berishimiz kerak. Lekin meni bu uyimga qolib ketdi shu narsa. İyi, ben gittim. Zapiskaya taşıp gidiyordum. Nerede canım, ona canım, ben şuna şuna karz buldum bir adamdan. Lekin hazır şunu bir olmayıp, ben... Bana ne preket kıl yaptı. Ben taşkın gidip, bir bala kılıp, pul topup kemesem. Bunun ilacı yok. Lekin, şimdi yaş balaman, mektepte indi tüketken ben de. Taşkın gittim. Guruhimdagi yana bitta bola edi. O'shanga bergandim zapiskani. Uyga yetib berdim. U qo'rqqandan bormaganda qog'ozni yetib bermagan. O'sha kuni uyga o'sha kimga qarz bo'lsa, ular mashinasida kelgan uyga kechqurun. I odamlar chiqqan, odamlarga ugrajat qilib ketgan. Qani o'ling, bizdan qarz bor. Agar 2 kun ichida pulni to'g'rilab bermasa, o'zingdan ko'r, sudasidan chiqib ketgan. Keyin kun o'tyapti, 2 kun, 3 kun u zapiskani bermagan. Men yo'qoldim. Tasavvur qiling, men yo'qolganman. Ota-ona dahshatga tushdi. Da. Men o'zimni hech qachon kechirmayman bu narsalar uchun. Men bu narsani aytayotganim sababi ham bor-da, shu hozir meni eshitadigan ne to'ka muxlislar, yoshlar, kim mana qarz bilan umuman qarz olmaylar iloji bo'lsa demoqchiman. Chunki bu juda yomon narsa-da, buni oqibati ham yomon. I o'sha kuni men 3-4 kun bo'lyapti, 1 hafta bo'lyapti, men yo'qman. Mandan hech qanaqa darak yo'q. U paytlar sotuv telefon degan narsalar yo'q edi. I odam mashinaning nomerini eslab qolganda o'sha kelib ketgan. Borgelle o'rtoqlari o'sha yerda govdida ishlagan. Mana shunda keldi, ugraja chiqib ketdi, o'shandan keyin o'g'lim yo'q deb. Ularni olib kelib qamab qo'yishdi. O'sha bolalar. Endi ularni prinsipi aybi yo'q. Men qarzman ularga. Lekin ular kelib ugraja chiqib ketgan, iman yo'qman, u zapiskani bermagan. Oqibatda hamma podozreniye bu bolalarning bo'yinda qolyapti-da. O'sha kim menga pul bergan bo'lsa, ularni ham podvalga tiqib qo'yishgan. Endi menga bolalar tanishlarim chiriz telefon qilishyapti. Sanjar aka, u bolalarni qamab qo'yishdi, kelmasangiz bo'lmaydi, qaytib keling deyapti-da. Men qanaqa qaytib kelaman? Pulim yo'q. Kelgan bilan nima qila olaman? Tanish bor edi, o'sha tanishimki yo'q, qaytib keldim. Poyezdda. Uşu bana, bu payet hemen çünkü rozeske berilgen. Hemen öde bana rastlığım kıdırlı oldu. Novoy'a gekip, indi düşemem durdum poyezden, karasam karındaşlarım yorup dedi. Vakzalda, bunu kimdir kuzet çıkı kegen mi? Kimdir kutu alış kegen mi? Aldım, hazır gideyim hastı, vakzalda açıkladı. İstesiyiz, şu darlansın, istesiyiz ki. İman düşmesinden dahiş geti vardı. Vardım da Bukhara'da çüştüm, Kogan'da. Çıktım de poyezden şunu da çıktım. Karasam abi öyleyini turgun coydu, ben rahatsızım durdu. Kıdırlı oldu. Mesela beni kendi kılıp bu seyem, ben de ne oya geçeydi var şimdi gereği. Şu taksiyle gaplaştık, şu ne oya katlandıken, bu kora ne oya, şu bilen gaplaştık. Bilmedi, şu ben kıdırlı yapmayın, hem benim karama kendim. Yine oya geçe hop geldi. Noyga olib keldi, bir tanishim uyda to'xtadim. Hech kim bilmasin. Keyin o'rtog'im bilan gaplashdim. Oyiz juda
ezilib ketganlar. И yig'layaptilar har kuni deganga o'sha chidolmadim deb. Bu narsaga shuncha ahmoqlik qilib qo'ydim men. Bu noto'g'ri ishlarni qilib qo'ydim men. Lekin onamning aybi yo'q-ku. Adamni ham aybi yo'q. Telefon qildim. И onam onajon men degan yig'layordi-da. O'sha davrlar qalam kursin, san sog' bo'lsang bo'ldi, bizga qanga qancha qarzing bo'lsa o'zimiz beramiz deb o'shanda men qaydaligim aytganman, kelib meni olib ketganlar. Olib ketganlar. Uyga olib kelib, kimdan qancha puling, qancha pul olgansan deb dadam ham gapirdi, hech kim so'kkani ham, urushgani ham yo'q. Просто nimaga bizaga aytmading bo'ldi-da. Endi yoshlik qilganman. O'ylamaganman ko'p narsani. И bularni ham aybi yo'q, pul bergan, lekin men hozirgacha o'zimga aytaman, qanday qilib maktabda o'qiyotgan bolaga bular pul bergan? $400. Hozir ham $400 katta pulda, hammaga ham beravermaysiz pulni. U payt umuman dollar endi $100 aranjirovka bo'lgan bo'lsa, hozir $1,500 turadi aranjirovka. Tasavvur qiling-da, o'sha narx bu grubiga $1,500 значит $6,000 bergan o'sha odam menga o'sha payt. Hozirgi примерно hisoblab chiqqanda. Да. $6,000 bergan, maktabda o'qiyotgan bola. Siz berarsizmi maktabda o'qiyman? Ishon. Endi menga berishgan. Chunki men o'sha shaharda popularni bo'lganman. Uy qanaqadir kiyinib yurishlarim, pul topishim, men o'zim ham kambag'al oiladan emas. Normalni bizning oilamiz. Boy ham emas, kambag'al ham emas. Yaxshi yashaymiz. Har doim yashashganmiz. Odamlar yaxshi ishlaganlar, yaxshi joyda zavodda bir umr o'sha Navoiyda kometallurgiya kombinatida ishlagan. Ish qilib hamma bo'ldi, qancha kimga berish kerak bo'lsa berganlar. Bu bosdi bo'lib ketdi. Ertangi kuni institutga topshirish kerak edi dokumentlarni. Institutga borsam, institutdan kelib men militsiyalar olib ketib qoldi. Endi ana ular turibdi-yu. Qidiruvda. Hamma yerda ham olinmagan. Kimdir aytgan o'sha yurtda o'sha bolani ko'rdim degan. И kelib militsiya olib ketib qoldi man. Mani aytib qamab qo'yishdi. Вот, keyin odam kelib olib ketdilar endi mana shu narsa bo'lgan. Man hozir bu narsani aytib berganim sababi. Hurmatli yoshlar. Qarz bu juda yomon narsa. Qarzga olish. Chunki olish oson, berish bu juda ham qiyin. Agar kimdandir qarzga pul olinayotganda o'zingizga 1000% uverin bo'lmasangiz, u pulni olmang demoqchiman. Chunki bergan odam ham bir narsaga ishonadi berayotgandada, shu o'sha pul uni ham puli. Lekin birinchidan u protsentga berilgani uchun ham shunaqa bo'lib ketdi-da hamma narsa. Men protsentga olganim uchun, u protsentga bergani uchun. Mana shu narsalarni ko'rdi. U ham mana. Chunki Alloh hammamizga aytgan protsentga pul olish ham kerak emas, berish ham kerak. Mana sizlarga rezultati. Oqibat. U ham qiyinchilik ko'rdi, men ham qiyinchilik ko'rdim. Toshkentga kelib yashagan joylarim o'zim bilaman. Qanaqa ahvolda, nima ish qilganim. Nima ish qildingiz? Nimaga ishonib siz poytaxtga keldingiz? Mana shu narsa menga qiziq bo'ldi. Nima ish qildingiz? Birinchi ochilikda Toshkent meni o'sha Navoiyda hech kim topolmaydi. Ikkinchidan men Toshkentga keldimda o'yladim, hozir Rustam Sharipovga kelaman. Birorta restoran, restoranga birinchi kecha kiraman balki. Lekin Ruslan Sharipov bilan ham uchrasha olmadim. Вот. Keyin men shlakoblok qo'yardim. G'ishlim, shlakoblok. Shunaqa sixda ishlayapsiz. Да. Lekin u pul hech narsaga yetmasdi. Ko'chaga kechqurunlar ko'chaga chiqib, naqa butkada yashardik. Mashinadan butka qilingandi. O'sha yerda yashar. Sex ishchilari uchun. Endi asosan hamma Toshkentlik edi. Endi Toshkentlik bo'lmasa ham shu Toshkent atrofida. Endi men bu chetdan kelgan. Ko'chaga chiqib yig'lardim. Nima uchun men bunaqa ahvolga tushdim? Juda ezilar. Bilardim shu onam ezilyapti u yerda. Men endi yoshman, o'ylamaganman-da, ko'p narsani o'ylamaganman. Hozir shu narsani orqaga qaytarish iloji bo'lganda men o'sha bu yo'lda o'tmasdim. Qarzga pul ham olmasdim.
hozir ham aytaman, umuman qarzga pul olmaslik iloji bo'lsa olmaslik kerak. Tim bo'lsa protsentga umuman yaqinlashmanglar. Chunki buni oqibati yomon. Mana men premier sizga. Tushunarli. Sanjariki, insonni xarakteri tashqi ko'rinishi emas, balki qobiliyat ham avloddan avlodga o'tadi deyshadi. Bu narsa fakt bor. Sizni san'atga to'satdan qiziqib qolishingizga nima sabab bo'lgan? Bir nima deydi, yaqinlaringiz orasida yo'q. Bormi shunaqa? Yo'q. Qiziqadigan. Bizning avlodda mendan boshqa hech kim muzika qiziqmaydi. Demak, siz yangilik bo'ldi. Bitta men oq qarg'adi. Umuman, ular har doim hammasi og'aynlarim, qarindoshlarim meni Man dunyo qarashim boshqacha bo'lgan. I mana Rossiyada shuncha yil yashadim, i kiyinishim, yurishim umuman boshqachada. Ular hammasi aytadi, bu bizning og'aynimiz, lekin qanaqadir boshqacha bo'ldi. Sanjariki, avvaldan shunaqa bo'lganmi siz? Mana hozir ham kiyinish uslubingiz o'ziga xos, ijodingiz ham o'ziga xos, sizning gapirishingiz, fe'l-atvoringiz endi baribir o'ziga xoslik sezilib turibdi. Lekin men Instagramga qo'ygan, Instagram sahifasiga qo'ygan ba'zi suratlarni ko'rib amin bo'ldimki, oddiy o'zbekona oilada tug'ilgansiz. Da, da, da. Da. Xo'sa, uyga borsangiz, hamma yo'q ko'rpacha, kakpalar, hamma o'zbekiladi. U prosta men o'sha aytdim-ku, o'sha maktabda o'sha konkursga qiziqib ketib, keyin biz shaharga ko'chib keldik. Shaharga ko'chib keldik, shaharda biz oldinlar eslasangiz, SSR paytlarida ruslar juda ko'p edi O'zbekistonda. Ayniqsa Navoiy shahri. Navoiy shahrida asl ruslar bor edi. Da, mana bizning domda, men 3-etajli domda turardim. Bizning domda 2 ta oila o'zbek edi. Qolgan hammasi rus, dadam o'sha zavodda ishlagan uchun o'sha kvartira berishgan. U payt kvartira olish ham problema edi, kvartirada yashash. Chunki o'zbeklar hammasi qishloqlarda, mahallalarda yashardi. A ruslar kvartirada yashash, chunki ular hammasi Belarusiya, Ukrainadan, SSRdan kelgan o'sha zavodda ishlashgan. I biz tasavvur qiling, men o'sha sirdagi tushib qolyapman. Men rus tilini dvorda o'rganganman. Chunki ruslar bilan gaplashish kerak-ku. U gaplashish kerak. No iloj o'rganasiz. Chovo-chovo nepanel qilib, bir balo qilib, ruschani o'rganganmiz. Hozirgi kunda rus tilida Moskvada vedushchilik ham qilganman, radioda ham ishlaganman. To есть, mana rus maktabda o'qimaganman. To есть, rus tilini men именно o'sha ko'chada, dvorda o'rganganman. Demak, rus tilini o'rganmagansiz, musiqa ilminichi? Ustoz musiqani ham menda umuman ustoz yo'q. Ustoz yo'q, prosta men xohishim, qiziqishim. Chin yurakdan qiziqishim. Demak, ana musiqa nazariyasi bo'yicha hech qanaqa bilmaysiz? Yo'q, muzikalni shkolada ham o'qimaganman, uchilishda ham o'qimaganman, konservatoriyada ham o'qimaganman. Hozir taksida ketayotganda bitta bola SMS yozib yubordi Instagramda. Sanjar aka, men 99-yil bolasiman. Konservatoriyaga o'tgan yil topshirdim, kira olmadim, pul yetmadi deyapti-ku. Men aytdim, "Uka, ashulalarni yuboryapti menga, eshitib ko'ring, balki men haqiqatdan ham yaramaymanmi o'sha konservatoriyada o'qishga" deb. Endi birinchidan bu savolni menga berishdi o'zi g'alatida, chunki men muzikada grammatika bo'yicha, endi nota, boshqa narsalar bo'yicha men nolman. Bilmayman. Faqat ko'yingiz tusagan. Men eshitaman. Sluhash. И o'sha savolga men javob berdim. Ukajon, yaxshi artist bo'lish uchun konservatoriyada o'qish shart emas. Yaxshi artist bo'lish uchun yurakdan kuylash kerak. Men aytdim, o'sha konservatoriyaga pora bergandan ko'ra 2 ta qo'shiq yozib internetga chiqasing dedim. Mana men bitta qo'shiq bilan, bitta qo'shiqni ham 1 minuti bilan. Tasavvur qiling, bitta qo'shiqni 1 minuti bilan men O'zbekistonda mana bugun siz meni chaqiryapsiz. Agar shu qo'shiq chiqmaganda, men qo'shiqlarim zaifsin, chiqarmaganmisiz, meni tanimasiz, meni hech kim tanimasdi. Bu Alloh menga tepadan aytgan, "Davay, chiqas shuni hozir, hozir qil shu narsani" deganda, men 1 minutlik rolik chiqarganman. Va u ham adashmasam, oddiygina telefonda. Da, oddiy telefonda mana shuni devordi, faqat
o'zim ishlaydigan karaoke klubda olganman de. Qarang shu payt shu ishni qilmasam ham rejissyorlarga kiyim oldirmadingiz. Yo'q, kiyim bo'ldi. Kiyim. Unaqa rezultat bo'lgandan keyin уже mana nima bo'ldi. Bir minutli rolik. Просто endi masalan ko'plar aytadi, sen Sherali Jo'rayevni orqasidan nom qilding deb. Lekin meni shu qo'shiqni eshitmagan odamlarni ham ko'p eshitgan. Yoshlar ayniqsa. Da, da. Masalan-da 18, 16, 17, 20 yoshgacha ko'plar eshitmaydi Sherali Jo'rayevni. Majburlab ham eshitib olmaysiz ularni. Men Sherali Jo'rayev qo'shiqlari yomon demoqchi emasman, men yaxshi ko'raman. Agar o'sha Sherali Jo'rayev qo'shiqlari menga yoqmaganda bu qo'shiq bo'lmasdi. Men bu narsani tan olaman. Sherali Jo'rayev O'zbekiston estradasining birinchi yorqin yulduzlaridan, O'zbekiston qiroli deyman men. Musiqa qiroli. Da. I даже men o'sha portretini ham chizdirganman. Klip olishdi. Mana shu odam deb, shu odamning qo'shig'i deb. Lekin ba'zi bir sabablarga ko'ra aynalib, o'rgilib, kim nimani qala har xil gaplar bo'lib ketdi. Lekin men aytmoqchiman. Men Sherali Jo'rayevni, Sherali Jo'rayevni oilasini hurmat qilaman. Men uchun Sherali Jo'rayev ustoz, san'atkor. Faqat o'rgansa bo'ladi. Nimalandir именно muzika yo'nalishida. Вот. Shuning uchun kim nima desa desin, men lekin Sherali Jo'rayevni orqasidan nom qilaman deb xayolimga ham kelmaydi. U bir minutlik rolik chiqdi, ketdi. Shuncha odam har xil odamning qo'shiqlarini aytib yuribdi, lekin menga kelganda bu narsa kelib taqaldi. Masalan, Shohruxxon, Muhriddin Xoliqov qo'shiqlarini aytadi. Abdurauf Xoliqov. Da, ko'p artistlar aytyapti, lekin ularning qo'shiq bu darajada pik bo'lmadi, menikidek. Maniki 1 kunda 3 kunda 1 million prosmotr bo'lyapti. 3 kunda 1 million prosmotr. Buni sababi bor. Nima uchun shunday bo'lgan? Yo'nalish o'zgargan. Yo'nalish o'zgargani ham bu. Menimcha bu ham emas asosiy rol. Asosiy rol bilasiz nima bo'ldi? Checheniston xalq artisti, O'zbekiston xalq artisti Sherali Jo'rayevni qo'shig'ini cover qildi deb yozdilar. И birinchidan ajratash qani chechen aytibdi o'zbekcha bo'ldi-da. Hech kim bilmadi meni o'zbekligimni. Bu informatsiya chiqqanda hamma meni chechen deb o'yladi. И odamlarni shu narsa tortdi birinchi ochiribdi. Sherali Jo'rayev qo'shiq emas. Именно что chechen o'zbek tilida qo'shiq aytdi deb. Va zo'r aytibdi. Da. Anglaysizmi? Именно mana shu narsa bo'ldi. Bu hech даже bir xillada shu qo'shiq Sherali Jo'rayev so'zligini ham bilmadi. Tushunmadi. Men hozir o'zimni anaqa oqlamoqchi emasman. To'g'ri, bu haqiqatdan ham Sherali Jo'rayevni Karvon ko'rdim qo'shig'i. So'zlari Usmon Azim yozgan. Men faqat so'zini oldimda yangi qo'shiq qildim. Masalan, Karvon ko'rdimni originaldan hech narsa yo'q. Hech qanaqa bitta daj notasi ham yo'q. Yangi qo'shiq bo'lgan. Mana shu qo'shiq Alloh menga mana Sanjar 40 ga kiribsan, mana ol senga deb bir kunda mana O'zbekistonga tanitib qo'ydi. Ne to'qa O'zbekistonga, butun dunyoni o'zbek ahliga. Sanjar aka, bu sizning ijodingizni boshlaganingiz, lekin meni qiziqtirayotgan narsaki, siz o'sha voqealar bo'lgandan keyin Navoiyga qaytib bordingiz. Undan keyin Navoiyda ancha yil ijod qilib so'ng Rossiyaga ketdingiz. Yo, Navoiydan keyin men yana Toshkentga qaytib keldim. Yana qaytib keldingiz. Toshkent maktabni tugatdim, institutga, Navoiyda institutda o'qidim. Institutda. Aynan qaysi institutda? Navoiy kon-metallurgiya instituti, konchilik instituti. O'sha yerda tugatdim-da, Toshkentga keldim. Toshkentga keldim-da, klublarda ishladim. O'zingiz sohangiz bo'yicha ketish niyatingiz bo'lmadi, ota kasbini davom ettirish. Yo'q, meni zavodga ham, men zavodda ham ishladim. Zavodda ham bir yil ishladim. Navoiy mashinasozlik zavodida bir yil men litseyni sexda mashinist bo'lib ishladim. Mashinist, transportirovchik. Endi Navoiyliklar hozir ko'rayotgan bo'lsa, bu o'sha yerda ishlayotganlar bo'lsa, сразу bo'ladi, bor shunaqa joy, shunaqa kasbdi. Вот. Men klubda ishlardim Navoiyda. Kechqurun klubdan ertalab turardim-da, zavodga borardim.
ishlashga. Chunki men kontrakt bilan o'qigandim. O'sha kontrakt atrabotkasi bor edi. National klubda soat 5 gacha ishlardim ertalab. 5 dan chiqib soat 7 da o'sha zavodga kelardim. Uyga borib, zavtirq qilib, zavodga kelardim. Zavodga kelardim-da qilinadigan ish bo'lsa bittagi qilardim-da keyin kirib yotardim o'sha yerda. Bilasizmi? Mana Alloh bor tepada shunaqa shomda u yerda. Litsey tsex, metal eritiladigan joy. U yerda nereyalni shomni. Juda-da shovqin joy. Bu bir narsa portlab ketadi, bu metal-ku qaynatganda. Bu yerda temir tushib ketadi, polnosti, mana shunaqa joyda metal ishlab chiqaradigan joy, metal qo'yiladigan joy. И mana shunaqa joyda uxlab bilardim. Abedgacha uxlardim-da, abedga o'rtoqlarim kelib, sanji 4 baytardi, borib abedga borardik. Salon berilardi, salonda ovqatlardik. Вот. И bir qiz baytlar o'sha talonimni bolalarga berardim. Давай, mana o'rdimga mana shu ishlarni qilib qo'yiladi. И bolalar meni yor paddash qilardi. Men hamma yaxshi ko'rardi, chunki men oddiyman, xarakterim doim yaxshi bo'lgan, hamma bilan yaxshi muomaladaman. Lubo odam bilan bittaga kirishib ketaman-da. Kim qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, gap nima deydi? Suhbatni tezda qabul qilib bilaman, lubo odam bilan. Yaxshi odammi, yomon odammi, lekin gaplashib til topishni bilaman. Vot o'shanda zavodda ishlardim. Bilasizmi, kechqurun zavodda chiqib endi uyga ketish kerak. Soat 5 gacha edi ish. Mana shu o'tda ugar bo'lardi, mana pechka yonadi-yu, yongandan tutun bo'ladi. O'sha qora tutun. O'shani yutardik biz. Zaharli tutun. Zaharli tutun. И o'sha chiqishda keyin dushga borardik, dushda yuvinib, keyin shaharga chiqardik. O'sha birinchi marta men o'sha birinchi kun ishlab chiqqan kunim eslab bilaman. Chiqdimda tupurganimni bilaman, qop qora edi. Lekin men o'sha yerda 1 yil ishladim. 1 yil. Kontrakt ishlab berdim. Keyin adam oyimga aytdim, men muzika yo'nalishida ketishim kerak, bo'lmaydi bunaqasi dedi. Menga mayli, bor deydi. Toshkentga ketdim. Toshkentga keldimda National klubda ishladim, chunki Navoiyda men eng zo'r DJ bo'lganman, MC eng zo'r bo'lganman. Buni mani yoshimdagi o'sha klubda yurganlar hammasi biladi. Keldimda birdaniga Toshkentga ishga kira oldim. Chunki men rus tilini zo'r gapirib bilardim i bu yerda hamma klublar именно rus tilida olib borilardi. Haligacha. Hozir kungacha klubda DJlar faqat rus tilida, o'zbek tilida klubda ishlagan ko'rganim yo'q haligacha. I bu yerga keldim, ishga kirdim. Sergelida Utopiya degan klub bo'lardi. 20 yoshman. Utopiyaga ishga kirdim. И o'sha kuni qarang, bu taqdirdi, Alloh istagani. DJ Pellegrin bilan prodyuseri o'sha yerga kelgan. O'shin qilishga. Klubga. И men sahnada turib ishlayapman. И har xil klubni narsalar, klubni qo'shiqlar barabaniga o'zbekcha, ruscha qo'shiqlar aytayapman o'zim. И o'shanda DJ Pellegrinni prodyuseri Dima Levin edi. Официант orqali, ну-ка этого парня позовите ко мне деген. O'shanda birinchi bo'lib men DJ Pellegrin va Dima Levin bilan o'sha yerda tanishganman. Sergelida. И menga aytishdi, "Откуда ты? Qayerdansan?" Men Navoiydanman dedim. Yaxshi. Muzika bilan professional shug'ullanishni xohlamaysanmi dedim. Qani, xohlayman dedim. Kim bo'lasiz bilan dedim. Chunki o'sha paytlar DJ Pellegrin eng zo'r современный артист edim bo'lgan. Bo'ldi gap yo'qdi, telefonlarni ber, ertaga kel dedi. Ertasi kuni telefonlashdim, gaplashdik. И DJ Pellegrin prodyuseri bilan birgalikda o'sha prodyuser DJ Pellegrin qo'lida ishladi. И ozma o'tib birinchi qo'shig'imizni qildim. Birinchi cover qo'shig'ini o'shanda qilganman. DJ Pellegrinni ko'r bo'lsin degan qo'shiq bor, eshitgan bo'lsangiz kerak. Ko'r bo'lsin mening ko'zlarim, seni shahlo ko'zlaringni men ko'rmay. Eshitgansizmi shu qo'shiqni? Mana shu qo'shiqni men coverini qilganman. Yangicha qilingan.
И бұндан кейін, ман Абдулазиз Карим білен дуэт қылды. Устаз ва шагирд деген қоштылды. Ман болген ма Өзбекистанды. Просто у, жүді гигірбейл алдым болген нәрседі де бұлі. Еш үшін көбілі мәні білмейді. Лекен білгенлі біләді. Бұндан кейін, бұндан кейін, ман işlədim, yəni rusça qoşaraq qaldım, üçündüm, işte Uzbekistan show biznesi gəm mən sığmıyım. Çünki bu da itək, şey normalni, bu da Tohir Sodiqov, Sitora, DJ Pilgrim, Şahzod, Asır, tam Eski Şahar, Xoca, quruqlar köp idi. Lakin mən istəgən yönəliş Uzbekistanga o'sha payt to'g'ri kelmasdi. Yo, balki xalq qabul qilmaydi deb qo'rqandirsiz. Man hech qachon hech narsadan qo'rqmaganman, lekin man xohlagandim o'sha Rossiya taraflaridan ko'tarilib kelishdi. Sanjar aka, har holda bizda shunaqa narsaki, mana klublarda ishladim deyapsiz. Bizda eng iqtidorli qo'shiqchi ham klubda ishlasa, chalik yaxshi qabul qilishmaydi. Endi ochig'ini aytish kerak-da. Lekin to'yda yurgan san'atkor bilan klubda ishlagan deyarli bir xil. Ularni aslida. Lekin klubda ishlash bu yomon san'atkor ekanda, axloqi buzuq ekanda degan gaplar keladi ming bor uzr. Yo'q, gap bo'lishi mumkin emas. Men hamma narsani to'g'ri qabul qilib bilaman. Chunki bu o'zbekchilik. Bizning hozir kunda O'zbekiston xalqi emas. O'zbekiston deyman. Birinchi o'rinda g'ibat bo'yicha chempion mira. Dunyo bo'yicha o'zbeklar hammasi emas. Endi o'sha bu gap egasini topadi. Yana menga saytdagi kommentariy yozmanglar hammani aytdi deb. Hammani emas. O'sha endi g'ibatchilarga kommentariy yozadigan g'ibatchilarga. Sizlar chempionsizlar. Kirillar meni oldimga hammalaringga bittadan oltin medal beraman. Lekin bir narsani hech qachon unutmanglar. O'sha g'ibat qiladigan insonlar. Baxtli odam internetda o'tirib kommentar yozishga vaqti bo'lmaydi. Baxtli odam o'zini yanada kuchaytirishga, ongini, fizikski yurishini, oilasini, yanada o'zini biznesini kuchaytirishga intiladi. O'tirib kommentar yozishga vaqti bo'lmaydi. Hamma narsadan yaxshilik ko'ra oladi, baxtli odam. Da, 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 конечно. Ani turnoq ostidan kir qidiravermasdan. Da, da. Nimagadir mani qo'shiqlarimni hattoki o'sha Rossiyadagi o'rislar qolsa eshitib maza qilyapti, lekin bizani o'zbeklar uchun man buzdim, rasvo qildim i tak dalye. Mayli, man bu qo'shiqni buzdi demagan odamlar uchun yozdim. Man eshitadigan odamlar uchun yozdim. Yoqmasam, basharam yoqmasa, kiyinishim yoqmasa, qo'shig'im yoqmasa, O'zbekistonda ming tartis bor. Kirillarda yoqqanini eshitinglar, yoqqaniga chiroyli kommentariy yozinglar. I tak dalye. Mana shu gap. Lekin g'ibat bu yaxshi narsa emas. Biz o'zbekmiz, biz mehribon bo'lishimiz kerak bir-birimizga. Men har doim aytganman-da, o'zbek degan so'z o'ziga bek, to есть o'ziga to'q odam. A o'ziga to'q odam hech qachon birovni g'ibat qilmaydi-da. Men masalan o'tirib qanaqadir artistni orqasidan gapirmasam. Gapirmayman. Agar savol bersa jurnalist, men konkretni savolga konkretni javob beraman. Hech qachon qochirmayman, yashirmayman, ikkiyuzlamachilik qilmayman. Bor gapni aytaman. Yo'q gapni aytmayman. I masalan, savol bo'ldimi, savolga javob berish kerak. Javob bera olmasang, aytishing kerak. Men bu savolga javob bera olmayman deb. I to'xtatish kerak. Chem yo'q narsani gapirgandan ko'ra. To'g'rimi? Biz hozir shunaqa zamonda yashayapmiz. Hamma narsa internetda. Hamma narsa internetda. Masalan, kimgadir nimadir kerak bo'lsa, masalan, Siri dam. Я хочу вот это дейсіз, біттеге шығасы береді. Или там Google. Привет, Google, там мана-мана-мана керек. Сізге жаман информацияны, любой нәрсені береді. Қошық дейсімі, клип дейсімі, просто қандай аш таярлашты дейсімі. Қаманасы қаз интернетте барды. Лучше всего интернетте кіріп, комментарий өзгенден көрі, өзі үшін қызықарлы, өзіні оңге осыш үшін, өсіш үшін қызықарлы нәрселерді көріш керек. Комментарий, маңымша,
yozish bu odamga yaxshi tilak yoki mana kommentariy yozilsin, yomon kommentariy emas. So'kib haqorat qilish bu umuman noto'g'ri narsa deymanda. Kommentariy yozsin, yozsin. Bu qo'shig'iz o'xshamapti. Yo bu asosli. Da, da, men bu narsani konkretikada bu kritikani men qabul qilib bilaman. Haqiqatan ham yaxshi kritika bo'lsa men o'zimga aytaman, bu bola to'g'ri gap yozibdi deb o'zgaraman. Lekin buzibsan, rasvo qilsan, unday qilsan, bunday qilsan, onangni to'da, suda, mana bu gaplar bu umuman o'zbekchilikka to'g'ri kelmaydigan narsa. Tushunarli. Sanjar aka, siz Toshkentda, demak, tungi klublarda ishlab, so'ng Rossiyada xuddi shu faoliyatingiz davom ettirdingiz. Chechenistonga qanday borib qoldingiz? Checheniston san'atiga qanday aralashib qoldingiz? Bu ham o'zi bir tarix bo'lsa kerak. Bu juda ham katta tarix men uchun. Men umuman kelajakda bilmadim, shu 50liklardan o'tgandan keyin agar Allohim shuncha umr bersa, kitob yozmoqchiman. Iloji yo'q narsani o'zi yo'q degan. Ruschasiga все мечты сбываются деген kitob qilmoqchiman. O'zi примерно boshimda уже bor u narsa. Bu hodisa menimcha hammaga qiziq bo'ladi deb o'ylayman. Men Moskvada yashardim. Men har doim yaxshi pul topganman. И har doim kvartirada o'zim yashaganman. То есть 20 kishi bo'lib, 10 kishi, 3-4 kishi bo'lmagan, har doim o'zim yashaganman. Qanaqadir vaqtlar bo'lgan, 6 kishi, 4 kishi yashagan bo'lgan. Lekin в основном, shu masalan 15 yil yashagan bo'lsam, 14 yilda o'zim yashagan. И ertalab turdim, qarasam yangilikdan в городе Грозный, Chechenistonda, Grozniy shahrida Yevropadagi eng katta masjid qurildi deb, anaqa bo'lyapti. Yangilik bo'lyapti. Ramzan Kadirov ko'rsatdi. O'sha paytlar Ramzan Kadirov Rossiyada ham, Moskvada ham juda popularni edi. И qaradimda havasim keldi, juda katta masjid. И aytdim, bir borsam yaxshi bo'lardi mana ham deb, xayolimda shunday o'tkazib yubordim shu narsani. И Moskva qimirlamasang, ko'chada qolib ketasan. Pul topmasang, qorning och qoladi, uyga yuborish kerak-da. И yana shunga ketdim. Bu masalan o'sha Angliyada ko'rgandan keyin bir oymi, ikki oymi o'tgandan keyin shu klubda meni kunduzgi paytda ham chaqirtirib qolardi. Bordim. Chechenistonlik 3 ta Dog'istonda yashaydigan chechen qizlar kelgan ekan. 3 ta. Karaoke'ga. Klubga emas, karaoke'ga. Men karaoke'da ishlagan paytlarim o'sha. 2008-yil, 2009-yillar bu. И o'sha qizlar kelishdi-da. Ashula ichdi, men o'sha DJ edim, muzikalarni qo'yib berdim-da. И вы тоже поёте deb so'rashdi. Men ham mana aytaman dedim. Men qo'shiqni bilasizmi dedim. Ha dedim, aytib bering, bizga yordam bering dedi. И birga aytdik. Keyin endi o'zingiz bir narsa aytib bering dedi. Uy o'zim отдельно qo'shiq aytdim. И ularga juda yoqdi meni aytishim. И siz dedi, Chechenistonga borishingiz kerak dedi. Agar siz Ramzan Kadirov yoqtirib qolsa, ko'rib, e'tibor qilib qolsa, shou biznesda Rossiyada ham любой joyda yordam beradi, kuchi yetadi odam deb aytishdi. И men ham yosh bolaga o'xshab shu qizlarning gapiga ilinib bitta qo'shiq yozdim. Моя Чечня degan, mening Chechenistonim, o'zbekcha period qilsak. Chechen tilida? Yo'q. Rus tilida. Men hali chechencha tilini T harfini ham bilmasdim hali-da, hali Ch harfini ham bilmasdim. И ular shunaqa degandan keyin uyga keldim-da, she'r yozdim. Rus tilida. O'sha meni Checheniston degan, моя Чечня. Голуби мира над землей, голубое небо
на Чечнёй. Счастливы дети, довольны старики, гордо поэты слагают стихи про горы и долины, про цветущие сады. Ты хорошеешь на глазах, с тобой Рамзан, с тобой Аллах. Деген кушак. Ман озым яздым. И мелодиясы бен текстіні Ташкинге бардым. Берде Павел Упаров деген ортагым барды, аранжировка кылды деген. У бала менге аранжировка кылды ди, юбор. Ман кошуды алдым. Бу факат минус офкасы. То есть тавышым, овазым яздырмаген, факат минус. Шу кошуды шунды алдым ди. Ноутбук чиман анака сумка часына. Битта футболка, телефон и 2-3 минге якын доллар пул. Билет кет. Грозный. Хеч ким танымайман. Мана хеч ким отты күтәткәне ем юк. Ким хакка барыпман, өзем мен белмейман. Тәвәккәл койдым да, мен айттым шу. И мен орталарым күзәтеп аткәндә Санҗар кат кетип алсан, җиндимсән, Чеченстан беләсәңме? А ошы, а? Тайор эшне ташла. Да. Сан җиндимсән. Нима кыласың отта? Мен айттым, мен 2 хафтада киләмен. Parahtı da borup işlerim, hafif gelemem. Ramzan Kadir'i bulan uşağı, sen cindimizsen prezident ol diye hani kırıp oladı. Şimdi ben şu nesile itibar vermem ben de. Hakikaten prezident ol diye kırıştı. Lacıba mı? Yok. İyi. Ben uşağı bileti aldım diye uçtum. Krosnik'e geldim. Samaliyot'tan uçtum. Şimdi hakkı var az. Mesela kim yürgen şakır bozuyken, bilasiz-da, qayerga borishdi. Samolyotdan chiqdimda qarayman, hamma yoqda avtomatlar bilan turibdi. Menga o'xshagan soqqali odamlar, военный формада. Hamma yo'q. И men ular bilan gaplashib, qatta taksi ushlasa bo'ladi, shaharga, o'sha masjidga qanday borsa bo'ladi deydi. Birinchi borgan joyim Chechniyaga kelib, o'sha masjid bo'lgan. Chunki bilgan joyim o'sha edi-da. I taksistga aytdim, "Men Damichachida vidite, masjidga bordim, masjidga kirdim." O'sha yerda namoz o'qib chiqdim, vaqtga kirib borsam o'sha kechki payt namoz vaqti bo'lgan ekan. Birga namoz jamoa bilan o'qdi. Chiqdim-da, o'shanda bitta odam bilan qarasam, ruslar ko'pdi. Qanday ruslar ko'p bo'lishi mumkin bu yerda deyman. Ular rus emas, chechenlik ekan. Ruslarga o'xshaydi, ular ham rijiy volosi, mana sariqroqda. Mana Ramzan Kadirov ham masalan sariqroq. Lekin ko'chada yursangiz, ko'plar ruslarga o'xshaydi. И gaplashdim, hammasi lekin ruschani biladi. Endi ularning davlat tili rus tili-ku. И ular bilan gaplashmaydim, где можно здесь гостиницу? И menga bitta gostinitsa aytdi. Bordim. Pul ko'p edi boshlanishda, men o'yladim, bir hafta, ikki haftada ishlarim hal bo'ladi, ketaman dedim. Ega sinsaga, men o'sha yerda 5000 rublga, masalan, bir oyga kvartira sinyal qilsam bo'lardi. Lekin, $70 har kuni gaz sinsa turadi. И уже bir hafta o'tyapti, ikki hafta o'tyapti. Hech iloji yo'q, prezident, hech kim va'da ham bera olmaydi, sen uchrashtiraman deb. Yana kimsan, qayerdan kelding sen? Kimsan prezidentga kirgizadi? O'zimga endi o'sha bu savollarni endi beryapman-da, o'shiga shunaqa pul qolmayapti. Keyin qaysidir orada ministr kulturi bilan tanishib qoldim. Shu har doim borardim, qo'ymasdi-da, endi ministr bu kim kirgizadi? Kto ty deydi. Mana i ko'chada ko'rib qoldim. Здравствуйте, o'qigandim. Дикалу, иди, сму министр Кудушепе. Дикалу, можно вас на минуту? Да. Здравствуйте, меня зовут Санджар, я с Узбекистана, я написал красивую песню про Чечню, я хотел, чтобы вы послушали. Давайте, без проблем. Их у нас гопчик-то. Хуй бердам. Красивая песня. У меня скоро концерт, день учителя. Там, может быть, и Рамзан Ахматович будет. Ramzan Qodirov bo'ladi o'sha dedi. Aytdim. Juda xursand bo'lardim agar menga shunaqa sharoit qilib bersangiz. Bo'ldi dedi, programmaga meni kiritdi. Men o'zim hayron qoldim o'shanda.
qo'shiqni mana shu qo'shiqni jonli aytaman faqat dedim. Mayli dedi. Ertaga хорошо dedi. И 5-chi, а, yo'q, 1-oktyabr kuni edi. O'qituvchilar kuni Rossiyada. Mani chaqirdi. Aytdi, mana shu soat 6 da boshlanadi dedi. Ramzan Ahmatovich bo'lishi ham mumkin, bo'lmasligi ham mumkin dedi. Aytdim, mayli dedi. Chem yurgandan ko'ra qachon? Yo'q, peshonada. Keyin konsert boshlandi. Man o'rtalarda deydi, o'rta emas, 2-uchinchi qo'shiq edi men. Men sahnaga chiqdim, Ramzan yo'q edi. Qo'shiq shunday boshlandi ham, eshik shunday ochildi-da kirib keldi. Ramzan Ahmatovich. Qarang-da, bu taqdirdi. I men shularni aytdim. Rus tilida qo'shib o'sha maya chechniyani. Zal juda yaxshi qabul qildi. Vedushiy o'zbekistonlik artist sudar-sudar deb gapirdi. I men chiqib ashulani aytdim-da. I men ham chechinchada salom alaykum, o'zbekistondan salom deb aytdim-da chechen tilida. Keyin ashulani aytib bo'ldim-da chiqdim. Sahna zalning orqasiga o'tdim-da foyega shunday o'sha Ramzan kirgan joydan. Chiqib ketish ham shu joyda edi. Chiqdim-da, u yerda ozgina o'tirdim. Balkim hozir chiqsa, ko'rsa meni, gaplashalarmizmi deb. Chiqdi, konsert tugamasdan 5-6 minut oldin, birinchi chiqib ketadi, shu talpa bilan chiqmaslik uchun. Ramzan Ahmatovich chiqdi-da, meni ko'rib qoldi. И menga qarab keldi. Qo'limdan "Assalomu alaykum, добро пожаловать в Грозный, в Чечню". Очень красивая песня. Мне очень понравилось. Мне очень понравилось. Это да. И... Мам, куни из... О, куни им барды, куни. Узын роган кейн. Чукуну, ма... Уйна башу леткан кейн, холм котар генде, ма бу... Котар генде, куни. Ошенда, ману бринч матна замечание кейн, да. Болды, гапи, о, дадам, яшы, настрин, я бля, салам, ма... И кет пар. Hiç narsa deyolmadim de. Man hayajon dedi. Biz tushunamiz, prezident kelyapti oldizga. I man gapiraman degan gaplarim hammasi qolib ketdi, u Ramzan Ahmatovich ketdi. Keyin endi men o'zimga maqsad qo'yganman, ko'rishib, gaplashib, Checheniston ketayotganda o'sha bolalarga men kuzatayotgan o'rtoqlarimga aytganman, men ko'rasanlar, men u yerdan xizmat ko'rsatgan artib qaytib kelaman deganman-da. Endi o'sha gapimni ham kim meni majbur qilgan shu narsani aytishga. И o'zimga maqsad qo'ydim, shu narsani qilaman, keyin ketaman deb. Ramzan bilan o'tirib gaplashib o'sha zvanini olib. И vaqt o'tdi, уже pulim qolmadi. Bordimda noutbukimni sotdim. Noutbukni sotdim. Endi yarim puliga ham ketdi-da bu pul. O'sha yangi narsa edi, masalan, bir 1000 dollarlik olgan bo'lsam, bitta 500 dollar, 600 dollar atrofida sotib oldim. И o'sha pulni maydalab, Rossiyaga, o'sha yerda yashab yurdim. U pul ham tugadi. Ishlamasangiz, dahot bo'lmasa, yesangiz, gostinitsiga to'lasangiz, pul tugaveradi. Keyinchalik bolalar bilan tanishdim, odamlar bilan tanishdim. Menga aytdi, "Зачем тебе жить в гостинице? Сними квартиру, дешевле будет." Keyin oxirgi pulga kvartira snimat qildim. Вот. Juda qiyin vaqtlar ham bo'lib qoldi, o'sha kvartira snimat puli yana tugadi. Lekin Ramzan bilan uchrasha olmayapman. Lekin har kuni kimlardir bilan tanishib, sekin-sekin Grozniyni o'rganyapman. Grozniyni kulturasini, madaniyatini, odamlarni qanaqa gaplashishini, masjidlarda qanaqa namoz o'qishini, keyin har xilda yurib bu shaharda nima qilasiz? Siz bizdenliksiz. Ishingiz yo'q. Ishsizsiz. И kitob o'qib boshladim, Chechniya tarixi to'g'risida, hamma narsani o'rganib, she'rlar yozib boshladim, yangi she'rlar. Keyin chechen artistlari bilan tanishdim. O'sha kuni o'zi tanishuvdim o'sha konsert kuni. Chiroyli qo'shiq ekan. Deb ular bilan gaplashdim, ular mana kak raz bizda aranjirovkani zo'r qilishadi-da O'zbekistonda. U kim qilgan aranjirovkasini deb ko'p artistlar qiziqib qolib, men bilan tanishdi o'shanda. И yana vaqt o'tdi, kvartiramdan ketdik. Pul yo'q. Tugadi pul.
Sotadigan narsa ham yo'q. Sotadigan narsa ham yo'q. Uyga telefon qilib pul so'rashga yuz yo'q. Chunki vaqtida ko'p qiyinchiliklarga qo'yganmiz ota-onani. O'shada ham keladi yoyingizga. И qo'ydim, chidadim o'zimga. Shunaqa ketkim keladi endi. U Moskvada har kun pul topib yashab yurgan odamman. Endi u yerda kelyapman musofir yurtda. Og'ayingiz, qarindoshingiz, do'stingiz yo'q. Bor birinchi tanishlar, ну tanishni uyiga bormaysiz-ku, yotishga. И ular shunaqaki o'zidan bilib chaqirmaydi endi. Lekin yaxshi bo'l, yaqin bo'lmagansiz-chi. Kimsan? Kimni uyiga olib kelasan, masalan-da? Balki men qanaqadir plan bilan kelgandirman. U payt, как раз men kelgan paytim roza payti edi. Roza boshlandi. Har kun terakt. Bu yerda portlash, bu yerda portlash, bu yerda portlash. Aslanda o'sha o'zini portlatadiganlar vayanlar bor joyga bor portlatishardi. Har kunda i men o'zimga aytardim, nima qilyapsan bu yerda? Men bu yerda san ham bo'lishing mumkin. San ham shunaqa qo'l i uydagilar biladi-yu men qatta. Men onam boshladi. Qaytib ket, bizda yangilikni ko'rsatdi. А дадам Муса яна параболический да, что грозный янги настроит кого-то, что ман корыш ближе что, и уж яна кора бана калеб ман где-то я тут хайтик кел, харкун чирек, ма калеб сам урда, ма это мне нормально, и буркун концерт не зал, шундай крудом взрыв был, во концерт зал ойнелар, хама ступили бит. Ichida odamlar bor. Ha. O'sha kuni bilmadim bir 10 kishiga yaqin odam o'ldi-da. 3 minut rol o'ynadi menga. Agar men 3 minut kechroq o'sha kelganimda, men ham o'sha nima atrofida bo'lardim-da. Ну, в общем, shu narsalarni ko'rdim. Aytdim, qaytib ketaymi deyman. Pul yo'q barimda. Ko'chalarda, skameykalarda uxlardim. Uncha hali sovuq bo'lmagan payt. Keyin qish kelib qoldi, sovuq kelib qoldi. Hatto Don Modini orqa tarafida o'sha deb oldin bozor bor edi, o'sha bozorda oldi pitak bo'lardi. Mashinalar qishloqlarga to'lgandan keyin qishloqlarga ketaveradi. O'sha yerda birinchi taksistlar bilan tanishib qoluvdim. Shular mashinasida o'tirardi, mashina to'lguncha. Shundoq ertalabgacha. Mashina to'ladi, ketadi, boshqa mashinaga o'tira olaman. I shundoq qilib tong otadi, tong otgandan keyin Rossiyani tanishlarni oldiga borib, faqatdir o'tirgan joyimda ham qolib qolardim, ular ofisiga boribdi. Keyin bitta oila bor edi, Adayevlar degan oilasi. Shular menga juda katta podyesh qilgan. Ular meni uyga bo'lmasa ham o'sha ofisini menga tijo ajratib bergan. O'sha yerda yotib turardi. Boshlanish qanaqadir vaqt. Bu ham vot, ular juda ko'p yordam qilishgan. Men solni konsertimni ham, birinchi konsertimga ham yordam o'shalar berishgan. Keyin ular jurnali bor edi. O'sha jurnal ishlatishardi ular. Persona grata degan jurnal. Keyin yana bitta oila bilan tanishdim. Said degan bola edi. Ozdamirov degan familiyasi. U bola bilan yaxshi bo'ldik. I u bola menga yo'r dedi, biz ham uyda yashaysan dedi. Uyga olib keldi shu bola. Shu bolani uyda men ancha vaqt yashadim. U hamma qiyinchiliklar yo'lida bo'lib qoldi. Keyin uje men o'tta tanishdim, bo'tta tanishdim, konsertlar, men konsertlarimni uyushtirib boshlashdi. O'sha Chechnya bo'yicha har xil silolariga shali, там yana Argun, mana shunaqa shaharlarga yetib mani konsertim qilardi. Bitta Bislan degan bola. U Shalida televideniyani boshqarardi. San dedi, zo'rashib yotar ekansan, davay konserting qilamiz deb. O'zicha reklamani qilib, Zvezda Vostoka bir narsalar deb yozib, mani konsertim qilardi. U ham pul ishlardi, men ham pul ishlardim. Keyinchalik bu normal bo'ldi. Keyin klip oldik. Ramzan Qodirovni otasiga bag'ishlangan. Ahmad Hoji Qodirovga. Men juda ko'p o'qigandim, juda ta'sirlangandim, chunki Ahmad Hoji Qodirov O'zbekistonda o'qigan.
O'zbekistonda Buxoroda madrasada o'qib, keyin Toshkentda o'qiganman. И mana shunda menga ham anaqa bo'ldi-da, poddержка, shu narsani yozishga qo'shildi. Chiroyli bitta skromniy otets. O'zbekchasiga oddiy oddiy ota degan qo'shildi. Endi boshqacharoq periodi bor, lekin shunday deymiz-da. Вот. Shunaqa chechen tilida qo'shiq yozdik. Muzikasi o'zim qildim. Chechen tilini o'rganib ham bo'ldingiz deydi. Endi polnosti o'rganmagan bo'lsam ham o'sha salom alik, qalay, yaxshimi, qayerga ketyapsan, qayerdan kelyapsan, kimsan, mana bu narsalarni hammasini o'sha bilardim. И she'rni oldim, men o'yladim, hayotda ayta olmasam kerak chechencha qo'shiq deb, chunki so'zlari juda qiyindi. Masalan, burada tomoq bilan aytiladi-da. Daymoq qahya oyla saqash duriyaz, sotsuni sih ati polina bu. Holaz vashla zabu, haqi ushqiya sosa, daymoq qahayga sağayga yo. Masalan, da qarang. Bu da boshqacha-da, umuman hech qaysi tilga o'xshamaydi. И мен ойладым, тілім сынып қалса керек, бұл қошығы айтамын. Я, екен, мені органып, етіп, қошығыланы, даже без акцента кеше бардым. Акцентім барды, лекен олег яқа деген акценті. Вот. Органып, үші қошығыды ядладым де, записіні қылдым. Кейін клип алдык. И уже мені танышты башылады, отты, отты, ашулайты органым кейін. Рамзан деген, Patriot klubi bo'lardi. Patriotlar klubi. Keyin o'sha bolalar kelib, bizning klubimiz bor, bizga gimn kerak dedi. Biz xohlaymiz rep bo'lishini dedi. Qanaqa tilda dedim, rus tilida dedi. Chunki biz dedi, Rossiyalarga ham, boshqa joylarga ham chiqamiz, bizdan tushunish kerak odamlar. Bo'ldi dedim-da, bir kunda o'sha kuni yozdim so'zimni. Keyin bolalarga ko'rsatdim. Vau, to što nada deydi. И мне ham menga aranjirovkasini Pavel Uporov qilib berdi. Lekin zapisni Grozinda qildik. И ularga berdim. Mayshi maza qorishdi. Juda yoqib, qanaqadir merar ular o'sha qariyalarga yordam beradigan, muhtojlarga yordam beradigan, ko'chalarda masalan musir-busir bo'lsa yig'ishtiradigan, mana shunaqa yaxshi ish bilan shug'ullanadigan anaqada bu. Vatanparvarlar. Da, vatanparvarlar. И nomi lekin Ramzan. И мен ўша Рамзан деб патриотист клуб номини айтиб қўшиқ қилдим. Шу қўшиқни қилдим деб уларга бердим. Кейин Камолот, бизда Камолот Ёшлар иттифоқи, уларда ҳам комитет молодёжи. Улар ҳам чиқишди менга. Бизга ҳам битта қўшиқ қилиб беринг. Уларга ҳам битта қўшиқ қилиб берди. Кейин орадан ўша қаранг, 1,5 йил вақт ўтиб кетди. Shu 1,5 yil ichida 2-3 marta ko'rishdim Ramzan bilan. Lekin gaplashishga iloji bo'lmagan. Lekin salom alik bo'lgan. O'sha meni tanib qolyapti-da o'zi, chunki 1,5 yildan keyin o'sha patriotistik klub menga aytyapti, bizani 1 yillik yubileyimiz bo'ladi. Iltimos, o'sha ochilishida o'sha ashulani aytib bering deyapti. Men aytdim, mana yana bitta qo'shig'im bor dedim. Ahmad Hojiga bag'ishlangan. U zo'r davay dedi. Klipi ham bor dedim. Bo'ldi, ekranga qo'yib beramiz dedi. Faqat kelsangiz bo'ldi deyapti-da. Bo'ldi dedim-da. Shunda konsert boshlandi. Ramzan kirib keldi. Ramzan Ahmadovich mana shunaqa narsalarni poddержка qiladi-da, juda zo'r odam. Juda zo'r, samimiy, prostoy. Hech qachon katta gapirmaydigan i hurmat izzat degan narsani juda zo'r bo'ladi. Muomilasi ham. Masalan, ko'plar qo'rqishadi Ramzan Kadirovdan. Menga uni qo'rqish degan yoki qanaqadir kibr bilan unaqasi yo'q. Oddiy. Konsert boshlandi, ularki o'tirdi. Man birinchi qo'shiqda aytdim, o'sha "Мы рады всегда поддержать президента, пусть знает она вся земля, вся планета, мы сильные духом, готовы на все, Рамзан, ты наш лидер, мы готовы на все" деген qo'shiq. O'sha qo'shiqda aytdik, hammamiz ular bayroqlar bilan
Chechenskiy, Ramzan Kadirov, Rasim bor bayroqlar bo'lardi, o'shalar bilan chiqib. Zo'r o'tdi. Keyin ikkita uchta qo'shiqdan keyin ikkinchi qo'shiqda aytishim kerak. O'sha otasi to'g'risida. Chiqdim. Ashula aytishni boshladim. Ekran yonmadi, klip. Qanday bunday bo'lishi mumkin deyman-da. O'zimcha o'yladim, balkim kimdir spetsialni qildi deb. Mayli. Ashulani aytdim, lekin so'zlari zo'r edi. Ramzan birinchi qatorda o'tiribdi. Qaradim-da, hali o'shanga qarab ashula aytdim. Shunday ko'zidan yosh ketdi. O'shanda men haqiqatdan tushundim, shu shoir zo'r she'r yozgan, to'g'risida. Men chunki, ha, yo'q. Chechen tilida yozilgan. Aha. Menga shoir yozib bergan. Men chechen tilini o'rgansam ham she'r yozishga bilasiz-ku. Bu she'r yozish boshqa qobiliyat o'zi. Tilni bilgan bilan dardni bilmagan u. To'g'ri. И ўша ёзиб берди, и Рамзанга жуда ёқди. Концерт яна мандан кейин яна 4-5 та одам ашулар айтди. Концерт тугади, яна Рамзан чиқди, кетди. Уже 1,5 йил бўлди. Айтдим, "Балли. Кетди", дедим, "бўлмади, ўхшамади", дедим, "манимча", дедим. "Бундан сан илоҷ йўқ экан", дедим. Хафа бўлиб ўтирдим. Бирданига охраналар кириб келди, 5-6 киши. Sanjay, Sanjay, gidiyo ondi. Keyin aytdi, "Ya, men qo'rqib ketdim, nima bo'libdi?" dedi. Chunki ancha vaqt o'tdi, konsert tugagandan keyin ular pastga tushib, o'sha yerda kabineti bor edi Ramzan Ahmadovich, direktor, anaqa prezident. U kabinetga tushib, qanaqadir savol-javoblarni qilgan, kim bilandir. И bo'shagandan keyin meni chaqirtiribdi. "Tebya shef, tebya shef zovet" dedi. Shundan qo'rqib ketdim men keyin. Bordim, eshikni oldi, meni tekshirishdi, hech narsa yo'qmi, tam kolishi, rejishi. Tekshirib, prezident oldiga kirgandan keyin tekshiradi. Kirdim. Kirsam mer, hokim, endi Grozniyning hokimi, ministr kulturi, ministr внутренних дел, hamma katta-katta anaqalar, rahbarlar. Shunday men kirganimni ko'rdi, "O, moy drug prishol o'zbekskiy" dedi. "Все свободны, освободите" dedi, hamman chiqib yubordi, men bilan qoldim. И бізе Рамзан Ахматович білен екеліміз 40 минут отырды, примерно 40 минут. И отырды мәнге, "Давай, рассказывай, кәпірі бер. Ты все испытания прошел" деді мәнге. То есть, значит, мәнің орқамдан күзәтілген, да, бағам? Кім сән, қайдан келдің, мәнге, чүн, қайсы мақсатты кеген сән? Білі болмайды кен, ол тем болі, ұшы пәтілі, Рамзан Кадыров düşmanları hem ko'p edi, tam boshqa nima edi. И o'tirdik. Rasqaga, men mana shunaqa hayot ko'rdim. Ko'chada uxlagan paytlarim ham bo'ldi dedim. Masjidda yotgan paytlarim ham bo'ldi dedim. Shu sovuq paytlari o'sha mashinalar ketib qolardi. Mashina bo'lmagan payt borib masjidda uxlardim. Xo'p. И shu narsalarni hammasini aytib berdim. Gap yo'q dedi. Ko'rdim, bizda ham bor deydi, e'tiborsiz odamlar deydi. To есть yordam bermabdi senga, shunday. Yo'q, keyinchalik dedim, yaxshi bo'lib ketdi. Lekin o'sha boshlanishda mana shunaqa narsalar bo'ldi dedim. И men dedim, ikkita uchta so'z bilaman dedim. Chechniyada любой ishni ochadigan dedim. Yo'q, qanaqa so'z dedi. И chechenchasiga Ramzan Ahmatovich ugirdik prezident deb aytdim-da. Va deb kulib olib shunday quchoqlab oldim men. Rahmat. Keyin bu degani Ramzan eng zo'r prezident degandi. A bu gaplar bilan deydi, nafaqat Chechniyada dedi, любой joyda eshikni ochasan dedi. И qazilashib, kulib, tam nima maqsadlaring bor, nima qilmoqchisan, qanaqa planlar, Chechniyada yana qolmoqchimisan, juda suda. Men aytdim, "Yo'q. Aytdim, shu men maqsadim siz bilan tanishish edi. Men shu qo'shiqlarni sovg'a qilmoqchi edim, albom qilmoqchi edim. Endi agar balkim sharoitlar yana yaxshi bo'lib ketaversa bu yerda qanaqadir ish ham qilishim mumkin dedim. Bo'ldi, gap yo'q, studiya bo'lsa studiya, nima kerak bo'lsa qilib berishadi deb aytdim. Xo'p dedim-da, menga keyin konsert, ertasi kuni qanaqadir konsert bo'ldi, chechen tili konserti. Endi mana qarang, o'shanda meni taklif qilishdi, men chiqdim.
chechen tilida bitta qo'shiq aytdim. И o'sha qo'shiq aytgandan keyin Ramzan Ahmatovich sahnaga chiqdi-da, и 5-6 kishini награждать qildi. Kimdir o'sha tilga shoir, qaysidir shoirga, keyin qaysidir domillarga, o'qituvchiga и oxirida звание народного артиста Чеченской республики. Да, бірден қызмат көрсетті ме, бірден халық артистін. Сіз қызмат көрсеткен артист ұнвонын алмады бар. Да, да. И менге Чеченстан халық артисті за развитие и вклад чеченской эстраде деп, чечен тілді айтып тұр. Нәрсе, мен осы перевод қылдым. Деп, менге сахнаға шығып, и мен тұрып ма, барсаң шақырады дейді, мен ішонгім келмейді. Нәрсе, и шықтым, ақыттанам Рамзан Ахматович тұрыпты, и мен бардым. Dedimki, Avstriya anaqa Narodni artist ordenini i kitobchasini berdilar. Вот, и keyin yana senga bitta gapim bor, keyin uchrashamiz dedilar. Ramzan Ahmatovich. Shu kuni men nima deydi, baxtim qalbimga sig'maydigan odam edim, chunki все qilaman degan ishim qildim. Ramzan bilan ham uchrashdim, o'sha xalq artistini ham oldim, zaslujni ham emas, xalq artisti, tasavvur qiling-da. Вот, и o'shandan keyin chiqdim-da, nima qildim, bir-ikki kundan keyin qo'ng'iroq bo'ldi, chaqira olishdi. Ramzan Ahmatovich men uchun отдельно sovg'asi bor edi, o'sha sovg'ani berdi menga. Nima edi? Sir bo'lmasa? Endi bu sirligicha qolsin, chunki maqtanish bo'lib ketmasin keyin. В общем, sovg'a bo'ldi, и men o'sha sovg'ani oldim-da, men aytdim, men qaytaman dedim. Mayli dedi, shuncha yil yuribsan shu yerda dedi, gap yo'q dedi, uydagilaringga ham sog'ingandir dedi. Bor, qaytib kel, xohlasang keyin dedi. Qaytdim-da, ketdim. O'zbekistonga qaytib keldim-da, yangi chechen albomini qildim. Qaytib bordim-da, konsert berdim, solni konsert. Grozniyda. И har bitta o'tirgan zritelga bittadan disk podarka qildim. O'sha Ahmad Hojini nimasiga, xotirasiga bag'ishlangan disk bo'ldi-da. O'sha ichida hamma qo'shiqlar chechen tilida, rus tilida, даже o'zbek tilida ham qo'shiq qilingan Ahmad Hoji to'g'risida. O'zbek tilida. O'sha berdim deydi, konsert zo'r o'tdi, yaxshi kutib olishdi, hammasi cho'tki bo'ldi. И keyin men o'zimga aytdim-da, bu yerda qiladigan ishim tugaldi. Maqsadimga yetdim. И qaytib O'zbekistonga qaytib keldim-da, uydagilar bilan uchrashib, там bu narsalar bor edi planlar, shularni qildim-da yana Moskvaga yana qaytib kelib, dalshi ishlar boshladim Moskvada. Mana keyinchalik o'sha o'tgan yillar, adashmasam, O'zbekistonga qaytib kelib 2 yil bo'ldi kelganimga. O'tgan yili kelib rasman ijodni boshladingiz. Endi avval rasman emas, to'g'ri? Endi o'zbek shou biznesiga qadam qo'ydingiz. Da. Bu Rossiyadan ketib yana O'zbekistonga kelib o'zbek estradasiga kirishdan maqsad nima edi? Men bu yerga kelaman deb o'ylamagandim. Men O'zbekistonga qaytishimning sababi ikkita sabab bo'lganda. Birinchi sababi o'sha 16-yilda meni dodamlar, oyimlar, adalar dunyodan o'tib qoldi. Menga yetishmagan. Men Moskvadaman. Endi aytsam ham bir kunda yetib kelolmaydi deyishganda, bizada musulmonchilikda masalan kechqurun dunyodan o'tib qolsa, ertaga уже janozasini o'qib ko'mib kelishadi, to'g'rimi? O'zbek qilmaydi, aytmaydi, 2-3 kundan keyin aytishdi menga shunaqa deb, xafa bo'lmasin deb aytmagandi. Endi baribir bildim, через знакомых, tanishlarim orqali. Keyin qaytib keldim. Endi ko'rishib xayrlashish kerak-ku baribir. 40-larigacha keldim-da. И келдім. И вот бомлы кетме енді сан, кетме, мана мазам жоқ, кетме деп қойды.
Mən o'shanda qaytib ketdim. И уже anaqa o'zgardi. Bu yerda yangi prezident bo'ldi O'zbekistonda Shavkat Miromonovich. И o'shanda aytildi-da, chetda yurgan o'zbeklar, vatanga qaytinglar. Vatan uchun xizmatda bo'linglar. Mana shunaqa gaplar bo'ldi. Men bu ham gaplarni esladim, qaytib keldigan gaplarni, mazalar yo'q edi. И вот та mana shunaqa sharoitlar qilib beramiz. Kelinglar, ishlanglar shu yerda deyishdi. И men qaytdim. Qaytdim. Qaytib kelgandan keyin yana 1-2 oydan keyin bo'mlan berib qo'ydik. И уже oyimlam keyin ko'rdingmi, qara, hayot qanaqa. Bir pasda bor odam уже yo'q bo'lib qoladi. Biz ham mana yoshimiz уже 60 dan o'tdi, yonimizda bo'lgan deb nima qilishdilar. Men уже bo'ldi. Tim bo'li sharoitlar yaratib beriladi O'zbekistonda. Men ko'rdim, shu O'zbekistonda o'zgarishlar ko'p bo'ldi-da. Konvertatsiya ochildi, tam biznesga, biznes bilan shug'ullanish oson bo'ldi, firmalarni ishlashlar oson bo'ldi. Men aytdim, mayli bo'ldi dedim-da, lekin oyim aytdilar, mayli Navoiyda yashamasang ham Toshkentda yashagan, lekin Rossiyaga ketma, uzoq ketib qolmagin. Sen Toshkentda bo'lsang ham 2-3 soatda yetib kelishing mumkin deb men shu yerda qoladigan bo'ldim. Qoldim-da, Toshkentga keldim. Bu yerda ham karaoke klubga kirdim birinchi. И уже yana muzika bilan shug'ullanmoqchi bo'lib, guruh tuzdim. Guruhda 3 kishi edik. Bitta qiz, bitta bola, yana men. Ikkita bola, bitta qiz bo'ladi i KRA degan guruhga qildik. Ya'ni kim perevod qilsa, kelajak radiosi aloqada. Lekin oldin KRA degani nima? Bu Qadirov Ramzan Ahmadovich edi. Endi u как minnatdorchilik и как это, да, планлайн бор. Lekin kelajak radiosi aloqada degan guruhga tuzildi. Biz qo'shiq qildik. Анджелина Джоли деген қошы. Намунча чырайли Анджелина Джоли деген қошы. Шы қошыды қылдик, анда клиптем соққалым барыды. И бұл клипам отмады. Ну, телевидениеге отмады, ротация кешкі, лицензия берешмады, грубо говоря. Шы білян, яна, и клипті алышты мен жүді қиын алдым, де. Клипті алышты жүді қиын алдым. Chunki bizda normal pavilyon yo'q edi klip olishga. Siz xohlagandek. Da. Chunki men Moskvada, Rossiyada yurib ko'rganman-da uslub bilan, sharoitlar, qanaqa sharoitda kliplar olinishi kerak. И sovuq edi, hamma yo'q sovuq, bizni qish payti edi. Endi bizda qiz bola bor, uni kiyinib yechinishi, tam daj elementarni o'sha hojatga chiqish ham-da. O'shunaqa sharoitlar yo'q-da, ko'chaga chiqish kerak. И мен өзімге айттым, мен өзім құрамын шынды, павильон. Мен өзім яратып беремін Өзбекстан артистерге шароитты. Өзім павильон құрдым. Шыман клипті проблеманы сезіп, шына қық проблема барлығын Өзбекстанды. И бүгін күнде мен павильоным, бұл мақтанышымыз, мен павильоным бей келіп, клипін оған артистер білады, что башқа жоге қайтып бармайды. И шы павильонны құрдым. И yana karaoke'da ishlab bordim. Chunki pul kerak, yashash kerak-ku O'zbekistonda. Hech kim pul bermaydi, lekin bo'l yoshim уже, masalan, 20 emas, 25 emas, 30 emas, 35 emas, почти 40 ga yaqindi. И o'zim guruh tuzdim. Jonli guruh. И что, bir restoranda ishlashga. Konsertlar qilib, там, выступление, там, корпоратив, tug'ilgan kun, har xil joyda ishlashga guruh qildik-da, ishlab boshladik. Shaxsan menga tinglovchi sifatida sizni 18 ming olam qo'shig'i juda ham yoqadi. Agar qarshilik bo'lmasa, suhbat so'ngida mashhur qo'shig'idan ozgina jonli ijroda hirgoya qilasiz. Mayli, gap bo'lishi mumkin emas. Jonli ijroda qo'shib kuylash muammo emas. Shu kungacha muammo emas edi, endi muammo bo'lmasa kerak. Bala
bilmay ko'nglingni og'ritgan bilsam, ayrim gaplardan ranjib ayrilgan bo'lsak, yonimga qayt endi menga rahim qil. Boshqa chorasiz bechoraman sensiz. Bu hayot emas bu umr o'tgani. Yaxshi yomonim ham bekor o'tgani. Qoshingga keldim shu gapni aytgani. Ma'nosiz mazmunsiz qo'shiqman sensiz. Gapim gapimga ulan olmaydi. Sen bilganday meni hech kim bilolmaydi. 18 ming olam sen bo'lolmaydi. Borim ham yo'g'im ham sarsona sensiz. Gapim gapimga ulan olmaydi. Sen bilganday meni hech kim bilolmaydi. 18 ming olam sen bo'lolmaydi. Borim ham yo'g'im ham sarsona sensiz. Gapimga ulan olmaydi. Sen bilganday meni hech kim bilolmaydi. Tashakkur. Juda chiroyli qo'shiq. Ijodingizga muvaffaqiyat tilayman. Ochig'i bugun siz bilan suhbatlashib hech qanday zerikmadik. Muxlislar ham zerikishmaydi. Chunki biz bilgan o'sha Sanjayni yaxshi tomonlarini kashf eta oldik. Menimcha Sanjay o'z-o'zidan Sanjay bo'lib qolmadi. O'z-o'zidan mashhurlikka erishmadi. Katta qiyinchiliklarni, davolarni yengib, bugungi darajasiga erishdi. Endi Babram buni endi muxlislar o'zlari hal qilishadi. Mazmunli suhbatingiz uchun tashakkur. Rahmat, chaqirganlar uchun. Muvaffaqiyat tilaymiz sizga. Salomat. Harakat qilamiz. Yana bitta yangilik. Tez kunda Jahongir Otajonov bilan men va yana bitta yulduz, super yulduz Ravshan Namozov. Uchalamiz trio qilyapmiz. Mana shu yangilik tez kunda Xudo xolasa eshitasizlar. Bobur Umarov muzikasi, mashrab so'zlar. Rahmat. Rahmat.